Siznikichi? Menga 29 yil bo'ldi. 29 yildan beri foydada ishlaysiz. Bizada eshu plyontslar ham ishlab chiqariladi. Hozir biz aynan eshu sexga keldik. Eshu sexda to'g'risida ma'lumotlar beramiz va masterimizdan qisqacha ma'lumotlar olamiz. Assalomu Alaykum assalom. Bizning masterimiz bo'ladi. Eshu to'g'risida qisqacha ma'lumot, ya'ni qanaqa materiallardan ishlatiladi, korpuslarga qanaqa material ishlatiladi, shular to'g'risida qisqacha ma'lumot berib ketsangiz. Karkasimiz bizani hammasi reykadan bo'ladi. Ichki karkas, ustiga MDF 10 talik MDFdan ishlatamiz. Razmerlarimiz xohlagan razmerlarimiz bor. Eshuni razmerlari, guli ham hammasi o'zimizning qo'limizda chiqaramiz. Hammasini roverda xohlagan gul, xohlagan figurada qilib bera olamiz. Reykali. Reykali deganda qisqacha ma'lumot bersangiz, anti reykalilar turgan ekan. Xo'p, reykali va reykasiz to'g'risidagi qisqacha ma'lumot bersangiz. Reykali qilingan, bunga reyka urilgan. Bu oynalilar, mana oynali eshiklarimiz shotlandga uriladi. Bu oynalarimiz qanaqa? Shu o'zida tayyor qo'linadi. Shu tayyor qilib olib borib, oynalarni solib, olib borib o'rnatib beramiz o'zimiz. Klientga faqat aksesuarlar, eshu ruchkalari paketlarda qo'yiladi. Faqat zamok yo'lda qo'yiladi. Petlasini shu yerda o'zimiz yig'ib olib ketamiz. Oynalar ham hammasi. Oynalar shu yerda solingan hammasi. Misol uchun bizada ko'chadan biror bir material faqat xom holda sotib olinadi, to'g'rimi? Qolgan hammasi ishlov o'zimizda ishlab chiqaramiz. Demak, bundan chiqadiki, bizada imkoniyat bor, plyontsga ham, eshuga ham, apshipkalarga ham. Biz hammasini o'zimiz ishlab chiqaramiz. Qisqacha masterimizdan ma'lumot oldik. Endi kraska to'g'risida kraskaxonada ham bitta qisqacha intervyu qilamiz. Ana biz hozir zagotovka jarayonidan chiqdik va lakxonamiz atidan alohida qurganmiz va alohida joylashtirganmiz. Sababi zagotovka shpilkaxona alohida bir-biridan ajralib turishi uchun, bu yerda asosan lak ishlari bo'lganligi uchun hozir laklarimizdan qisqacha ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Hormaylar. Charchamayapsizlarmi? Xo'p, hozir bizada pardoz ishlari, ya'ni lak ishlari olib borilyapti. Biz asosan qanaqa kraskalardan foydalanamiz? Asosiy foydalanamiz mana genchdan foydalanamiz. Gruntovka ham, kraska ham. Ikkinchi komponent. Ikkinchi kompaniya Turetskiy. Xo'p, bularga necha sloy kraska, necha sloy gruntovka sepiladi? Endi yaxshi chiqish uchun 3 sloy gruntovka sepamiz. Keyin kraska sepamiz-da, shunda yaxshi chiqadi. Idealni chiqib, tekis uchlari, yuzalari tekis chiqadi. Uchun 3 marta sepamiz, gruntovka. Gruntovka qalin va tekis bo'lishi uchun 3 safar sepiladi. Xo'p. Asosiy ishlar. Bular hozir nima ish qilyaptilar? Shu to'g'risida ham. Mana reyka qoqqandan keyin oralari ochiq ko'rinib qoladi-da, qorayib. Shpagalokka qo'yib olamiz, bitta grunt sepganda. Keyin ishqalab, keyin yana grunt sepamiz. Xo'p, demak, reyka har bir reyka qoqilgandan keyin orasida baribir zazor qoladi. MDF bilan reykani orasida ma'lum miqdorda zazor qoladi. Shuni yopish uchun shpagalokka bilan to'ldiriladi va qayta ishqalanadi va yana ustidan gruntovka beriladi. 3 martalab bo'ladi, 3 marta. Xo'p. Endi hozir aynan sepish jarayonini ko'ramiz. Bu ustamiz ham alohida o'ziga xona qo'ygan. Xo'p. Bular o'zi gapirishni yomon ko'radi. O'shaning uchun faqat savolni bermaymiz. Sepilish bitta ko'rib chiqamiz. Har bir ishlov berilgandan keyin, kraska sepilgandan keyin bitta sushka bo'ladi, обязательно. Bu har bir detallar alohida quritiladi. Mana hozir xuddi shunaqa rangdan sepyaptilar. Hop, bular hammasi quritilib, qaytadan обработка qilinadi lak sepishdan oldin. Yarim tayyor mahsulot bu. Asosiy lak sepilgan sushkaxonamizga kira olmaymiz, sababi u yerda hozir lak sepib, o'sha olib kirib qo'yilgan. O'tga vaqtinchalik lak qotmaguncha kira olmaymiz. Foyda mebelda eshu, plyntus va apshipkalarni ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Bizda hozirda patkuruch holda eshulari, plyntuslar, apshipkalar bo'lmagan holda ham domlar, uchastkalarni olib, to'lovchi xol mebel bilan jihozlab beramiz. Zakaz asosida eshuvlar, apshipkalar va plyntuslar imkoniyati bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqinglar.